5-aprel kuni poytaxtimizdagi UZEXPO markazida Innoprom Xalqaro sanoat haftaligiga start berildi. Unda 6 davlat, xususan Belarus, Qozog'iston, Armaniston, O'zbekiston, Qirg'iz respublikalari hamda Rossiya Federatsiyasi hukumat vakillari qatnashmoqda. Ko'rgazmaning 1-kunida KAMAZ hamda UzAvto trailer kompaniyalari qo'shma stendida KAMAZ Elektor 901 yuk mashinalarining yangi modelini taqdim etishdi. Xalqaro sanoat haftaligini investitsiyalar va tashqi savdo vaziri Sardor Umrzoqov ochib berdi. O'zbekistonga xush kelibsiz aziz mehmonlar. Bugun sizlarni xalqaro ko'rgazmada ko'rib turganimizdan xursandmiz. Bugungi xalqaro doiradagi tadbirimizda 20 dan ortiq davlatlarning 300 dan ortiq sanoat kompaniyalaridan 1100 nafar vakillar ishtirok etmoqda. Bunaqa formatdagi ko'rgazmali yarmarkali tadbir bizning nazdimizda xalqaro kompaniyalar hamkorligini mustahkamlash, uzoq muddatga mo'ljallangan sheriklikni shakllantirishda o'ta muhimdir. Ochilish marosimida shuningdek Rossiya Federatsiyasi sanoat va savdo vaziri ham so'zga chiqdi. O'zbekiston xalqaro sheriklari bilan qadam-baqadam savdo-sanoat munosabatlarini kengaytirib bormoqda. Respublika bugun soliq, bojxona, valyuta qonunchiligini zamon talablariga moslab o'zgartirib bormoqda va bu orqali iqtisodiyotni liberallashtirish olib borilyapti. Biz ham o'zbek hamkorlarimiz bilan barcha turdagi sheriklik, xalqaro hamjamiyatga ochilish jarayonlarini qo'llab-quvvatlaymiz. Bosh strategik sessiyadan so'ng vazirlar ko'rgazmada zamonaviy yangi avlod sanoat mahsulotlari bilan tanishdi.